Oka, menga joyingiz yo'qdi. Faqat sizdan bitta iltimosim bor. Hop. Endi shu siz remont qilishim kerak, o'zim logotipimni qo'yishim kerak, bunga ozgina vaqt kerak bo'ladi. Shunga bir oy muhlat bersangiz menga. Mayli aka, menga ma'qul. Unda siz narsalaringizni olib keling, joylashtiring, logotipingizni qo'ying, ochilish qilib aka. Siz bilan kelishilganda unda bir oy o'tkazib, keyin faqat vaqti-vaqtida arendani to'laysiz. Bu narsadan ko'ringiz xotirjam bo'lsin, xudo xolasa muammo bo'lmaydi. Bo'ldi aka. Rahmat kattadan, rahmat kattadan. Sizga omad. Tabii. Qornam ochib ketdi menga qara. Ovqatlaning-ku. Gapirma. Men bitta joyi bilaman. Ketdi o'tamiz. Bo'ldi ketdi. Xatga boramiz o'zi. Borganda bilasan-da endi og'ayni. Yetdimi? Men uyaltiradigan joyga olib bormayman o'zi. Kel o'rtoq. Assalomu alaykum. Chapanga xush kelibsizlar. Hozir o'tirib tursalaringiz sizlarga qarab olishadi. Mana shu joyi yaqin arendaga berdim. Remontlarini qilib chiroyli qilib qo'yibdi. O'zi ochib olibdi ham birpasda. Bu joy ham senikimidi? Bir og'iz aytmabsan-da o'zimga. Bu yaxshi, chiroyli joy bo'libdi. Ha, yaxshi qilib qo'yibdi, cho'tka qilib qo'yibdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Keling aka. O'tamiz do'st. Keling, o'tiring. Shu yerda. Keling, Yaxshi keldinglar. Rahmat. Aylanib mana ovqatlanib ketdik aka. Og'aynim olib keldim Yaxshi nechotga. sizlarda tanishgandan xursandman. Bugun как раз siz oldingizga o'tmoqchi edim. Yo'q, Ha, shu siz oka arenda puli tayyor edi. arenda kuniga hali bor edi-ku. Qo'limda bo'lganda berib o'rganim yaxshi deb, men ham xotirjam ishlayman. Joningiz sog' bo'lsa, aka, mana shunaqa xarakterli odamlar yaxshi ko'raman. Nima yeysanglar, nima ichsanglar, meni hisobimdan oka pul kerak emas, menga ruxsat. Sog' bo'ling. Aka, rahmat, yaxshi boring. Menga qara, anu arendaga bergan joyimiz ochilish qilgan ekan, o'sha ishlayapti. Kech payt kelinglar deb qo'ymay chaqiryapti. Instagramda ko'rdim. Joylari ham ancha ko'p qo'yibdi. Odamlari ham ko'p. Hamma o'tiradi shetda. O'z yorib yurishdan yaxshimakmi? Men nima qilaman? Undan ko'ra arenda kelib turibdi, pulni olib yuraveraman. Men o'zingiz gapingizni yeb qolmadim. Men qilaman deb yurarsiz. Yana o'zingiz bilasiz. Bo'pti, bir gap bo'lar, ko'ramiz. Men sendan ozgina xafaman do'stim. Tavba, mendan xafa bo'lasan. O'zingdan o'zing xafa bo'lasan. Kechagi borgan joyimizda lokatsiyasi zo'r ekan. Odamini qara, ko'pligini. Ozgina bemasla qilishib qo'yibsan-da. Qaytanga o'zing bilan birga shirichilik qilib yurg'izganimiz yaxshi edi o'sha. To'g'risini aytsam, o'zim ham qanaqa bu bolaga berib olganimni bilmayman. Shunchalik barakali ekan, keldi joyini ochdi, remont qildi. Voy, odam ko'payib ketganini qarang. Sen undan ko'ra bitta ish qil. O'sha bolani o'tdan chiqarib ol. O'zimiz yurg'izamiz. Ya sen qizimsan, qanaqa qilmachilab turgan odamni chiqarib olaman. O'zing kecha ko'ryapsan, o'tirimizni arenda vaqt kelmasa, qo'lingga pul qistirib ketyapti. Joy sendan, pul mendan. Bu yoq xudo xolisa zo'r bo'ladi. Men nima deyman hozir borib, aka, bo'shatib bering joyni. Men o'zim yurg'izaman deymanmi? Joy seniki bo'lsa, nima deyishni mendan so'rayapsanmi? Qanaqa chiqarib olishni o'zing bilasan. Hali ko'rishamiz. O'zi ishlab turgan odam qanaqa chiqarib olaman endi?